kitap yaratış, şu allamalarımız etedi ki, hatta Mahmud Koşgari allama, 11. asır allaması etedi ki, şu iğne bilen kuduk kazıyordu. Şimdi tasavvur edin. Cüda yakışı sözler var, biz bu tuvaramız söz kaladı, kitap kaladı. Shoir adabiyotning nazm janrida asarlar yaratuvchi shaxsdir. Ular odatda lirik kayfiyatli kishilar bo'lishadi. Yozuvchi yoki nasr adabiyotning nasr janrida asarlar yozuvchi. Bular romannavis, qissanavis, hikoyanavis, ertakchi, esseist bo'lishi mumkin. Har bir ijod ahli borki, u birovlarning dardidan ham qandaydir san'at asari yaratadi, oq qog'ozga bitadi. Hayot zarvaraqlarini go'zallikka burkaydi. Taqdimotda men juda bir faxrlanib qoldim-da. Endi hansı man va manim ham muallifim Firuza Ehsanov qancha ko'p yozmasak, baribir o'sha bizning aytilgan so'zlarimiz, yozilgan fikrlarimiz qisqacha o'zining bir doirasida bir shuning uchun mana hozirgi taqdimotda aytilgan so'zlar, fikrlar bizni boyitdi, bizni yangi chuqurlarga zap etdi. Bir ilhomlandi desang ham bo'ladi, ilhomlantirdi. Odamlarni bog'laydigan ko'priklar nomi ostida xalqqa manzur bo'luvchi yangi kitob taqdimoti bo'lib o'tdi. O'zbek, rus, tatar va ingliz tillarida ijod qilingan bu aqlli insonning do'stida hayotiy voqeliklar aks ettirilgan. Sevgi, muhabbat, qadr tushunchalari izohlangan. Mamlakatimiz O'zbekiston ko'p millatlar istiqomat qiluvchi diyor. Har qanday millat vakillari bizda e'zozlanadi, qadrlanadi. Shoira Zulfiyaning asarlarida eng asosiy mavzu bu vatan va sevgi mavzularidir. Alisher Navoiyning Nazira metodi, Abdulla Tukayni asarlarida ham shu metod bor, Nazira metodi. Keyin vatan tuyg'usi, vatan mavzusi Musa Jalilning asarlarida va Musa Jalilning asarlarida ham Zulfiyaning asarlarida sevgi mavzusi ham yoratgan. Mana shu mavzularda biz hammasin shu kitobda yoritganmiz. O'zbek va tatarlarning o'zaro adabiy hamkorligi O'zbekiston bilan Tatariston xalqlari do'stligining ko'p jihatdan hali to'liq ochilmagan sahifasi hisoblanadi. Bu ikkala millat jadidlarining adabiy hamda boshqa aloqalari o'z tadqiqotchilarini kutib yotibdi. Kitob doirasida ushbu madaniyat aloqalarini Abdulla Qahhor, Baxsir Gumerov, Abdulla Avloniy, Shihobiddin Marjoniy, Zulfiya, Musa Jalil, Alisher Navoiy, Abdulla To'qay kabi mashhur arboblari ijodida ko'rsatib berdi. Ishga harakat qilinganligi ayniqsa ahamiyatlidir. Kitob taqdimotida so'zga chiqqan yozuvchi, shoirlar, ijodkorlar ham aynan bu borada to'xtalib o'tishgan.